Yangi uyga ko'chish arafasida hovlini tartibga solish ishlari ko'payib ketganligi sababli uyga mardikor olib kelib ishlatmoqchi bo'ldim. Mardikor yollash uchun mardikor bozoriga bordim. Hamma mardikor bozoriga tirikchilik maqsadida chiqqanlar o'zini taklif qilardi. Shularning orasida bir odam ko'rinishdan yaxshi kiyingan, sirtdan e'tibor berib qaraganda ko'rinishidan umuman mardikorga o'xshamasdi. O'sha odamning oldiga borib, "Siz ham ishlaysizmi?" deb so'radim. "Ha, men ham ishlayman," deb javob berdi. Men u odamga ish taklif qildim. Biz o'sha kishi bilan uyga keldik va ishlarni kelishib oldik. Yollangan kishi o'zaro kelishilgan ishni bajarishga kirishdi. Ish hajmi kamida 4 kunlik bo'lsa-da, u 2 kun ichida belgilangan ishlarni nihoyasiga yetkazdi. İş davomida u kishidan qayerlik ekani va aniq yashash manzilini so'radim. Maqsad esa kelajakda yana boshqa shu kabi ishlar chiqsa, yollash edi. Oradan bir qancha vaqt o'tdi. Uyimda yana mardikor yollaydigan ish chiqib qoldi. Men o'sha kishini eslab, o'zi bergan manzil bo'yicha izlab bordim. Astag'firulloh. Qay ko'z bilan ko'rayki, u bergan manzilda men kutmagan manzara paydo bo'ldi. Va uning uyini ko'rib hayratga tushdim. Avvaliga ishonqiramay turdim, ammo keyin o'sha odamni xuddi shu uydan chiqib kelganini ko'rib, g'alat holatga tushib qoldim. Sababi bu odamning uyi oddiy o'rtahol odamlar yashaydigan uylarga nisbatan bir necha bor hashamatli, chiroyli va haybatli edi. Menga peshvoz chiqib oq u kishi, "Ey, keling, keling," deya qarshi oldi va ichkariga taklif qildi. Uyni ichi esa yanada chiroyli va bekam ko'z dedi. U meni hayratga tushganimni sezganday bir piyola choy uzatib, "Hayron bo'lmang, birodar. Aslida menga qarashli bo'lgan bir necha firmalarim, qo'shimcha savdo do'konlarim faoliyat ko'rsatib turibdi. Allohga shukr, pulga muhtojligim yo'q. Lekin otamiz bu dunyodan o'tishlardan oldin bir nasihat qilgan edilar. Otam, "O'g'lim, agar men uchun ehson qilsang, peshona teringni to'kib, mehnat qilib topgan pulingdan ehson qilgin. Peshona tering bilan topgan pulingga qilgan ehsoning men uchun manfaati tegishini ehtimoli boshqa qilgan ehsonlaringdan afzalroqdir," deya nasihat qilgan edilar, dedi u odam. Buni tinglab o'tirib, nima deyishga ham tilim lol bo'ldi. Faqatgina yuzaga chiqqani keyinchalik subhanalloh, alhamdulillah deb tasbih va istig'for kalimalari bo'ldi. Halol pul topish qiyin, ammo uni ma'naviy foydasi bebahodir. Tohir Malik.